Men sizlarga o'sha ko'k tugmachani bosmang dedim. Nega endi? Umuman eshitmadingmi? Yo'q, yo'q, ayni. Stansiya portlab ketadi mana shunga. Aniqmi? Ha, aniq. Men kelajakdanman. U nima dedi? Ko'k tugmachani bosmang, kelajakdanman. Ket tekshiramiz. Rost aytyaptimi yoki aldayaptimi? Vaqtimiz yo'q. Ha, bo'pti, ishondik. Juda soz. Xursandman. Odatda muammo chiqardi. Sariq tugmani bosaylikmi? Yo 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 yo. Yo'riqnomada nima deyilgan? Bilmadim, Xitoy tilida ekan. Nima, muhandis emasmisiz? Muhandismiz, lekin u Xitoy tilida. Unga ko'rsatgin. Bo'pti. Men hozir kelaman. Mana u kutilmaganda g'oyib bo'ldi. Tamom. Bir erkak bilan qaytib keldi. Bu janob Wong. Yo'riqnomani ko'rsating. Nima dedi? Iltimos shu yerga gapiring. U bizga tarjima qilib beradi.